2 yillik heyterim bilan yuzma-yuz ko'rishishga qaror qildim. Sizlar faqat videoda zo'rliginglarni isbotlamoqchi. Kim qanaqa darajada ekan? Men o'zim Jahonni o'rtog'i, lekin 2 yildan beri Jahon menga heyt yozib beradi shu Sani bola. нереально yomon ko'radi, olib. Qo'limdan keladi deb o'ylayman. Birinchisi bor. Meh, давай turib ber undoq, ey. Anikini to'sadi meh. Undan oldin lekin шляпа gol urib yuboruvdi, брат. Ikkinchisini ham ko'rsataman. Omad kelmayapti. Mana shu удар sizlar uchun. Oy, bo'ldi bolalar, bu yoqda уже shans yo'q. Qiyin, qiyin. Дальний ga страшный san. Oxirgi удар im, hozir gol ursam umuman shans qolmaydi. Achakova Mojito Fresh bilan energiyaga to'lib olaman va heyter uyiga jo'natib yuboramiz. Bu hammasi Mojito Fresh kuchi Achakovadan. Men kutganimdan ancha yaxshi. Bu challengedan keyin подписка tashlab qo'yasizmi? Albatta tashlab qo'yaman. 77 mingta like va boshqa bir obunachi bilan штрафной tepishamiz.